Assalomu alaykum, hurmatli YouTube foydalanuvchilari. 4-sinf, ona tili, 132-mashq, uyga vazifa. O'qing, birlik va ko'plikdagi otlarni ayting. O'quvchilar issiqxonada. O'quvchilar dam olish kuni Olmazor mahallasida joylashgan issiqxonaga yordamga keldilar. Dehqonlar issiqxonaga pomidor va bodring ekkanlar. Gulnora bodringlarga suv quyapti. G'olib pomidorlarning tagini yumshatyapti. Manzura opa pishgan pomidorlarni teryapti. O'quvchilar issiqxonadan xursand qaytdilar. Birlik hamda ko'plikdagi otlarni ajratamiz. O'quvchilar, bu lar qo'shimchasi albatta ko'plikni anglatgani uchun, demak, o'quvchilar bu ko'plikdagi ot hisoblanadi. Keyingisi dehqonlar. Mana shu dehqonlar so'zi ham ko'plikdagi ot hisoblanadi. Lar qo'shimchasi bor chunki. Keyingisi bodringlarga. Mana bodringlarga. Mana shu so'z ham ko'plikdagi ot hisoblanadi. Pomidorlarning lar qo'shimchasi borligi uchun bu so'z ham ko'plikdagi ot hisoblanadi. Mana bu yerda ham pomidorlarning, o'quvchilar yana qayta takrorlanyapti. Otlarni aniqlang, ularni ma'nosiga ko'ra guruhlarga ajratib yozing. Shaxs nomlari, narsa nomlari, joy nomlariga ajratib yozing deyapti. Shaxs nomlari. O'quvchilar, ya'ni o'quvchilar shaxs nomlari. O'quvchilar bu shaxsni bildirgan, shaxslarni bildirgani uchun shaxs nomlariga olamiz o'quvchilar so'zini. Olmazor joy nomi bo'lganligi uchun Olmazorni joy nomiga olamiz. Mahallasida, qayerda mahallasida? Olmazor mahallasida. Mana shu ikkala so'zni birgalikda joy nomlariga olamiz. Joylashgan issiqxonaga, qayerga? Issiqxonaga. Dehqonlar shaxs nomi, issiqxonaga joy nomi, pomidor narsa nomi. Nima? Pomidor. Bu narsa nomi hisoblanadi. Bodring ham narsa nomi. Gulnora shaxs nomi, bodringlarga narsa nomi, suv nima? Suv narsa nomi, G'olib ism shaxs nomi, pomidorlarning narsa nomi, Manzura opa shaxs nomiga kiradi. Pishgan pomidorlarni teryapti. Pomidorlarni narsa nomi, o'quvchilar shaxs nomi, issiqxonadan, qayerdan? Issiqxonadan joy nomi hisoblanadi. Demak, mana shu shaxs nomlari, joy nomlari, narsa nomlarini ajratib yozib qo'yamiz. Vazifa tushunarli bo'lgan bo'lsa, e'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.